Assalomu alaykum aziz Muzaffar tog'a kanalim muxlislari. Yana kanalimizga xush kelibsizlar. Yaxshimisizlar? Havolar ham isiyapti. Issiqlardan yurishlarni charchamay. Havolar isiyapti. Endi zakazlar ham ko'payyapti. Hamma hozir rosa davri. Eski mayda ko'mirni maydalardan ortganlar bor. O'shalarni avtoda yomon olib ketmasdan tezroq go'ngallashtirib harakatlar qilishimiz kerak endi. Hareketler jo'natyapmiz, yana bitta esga keldik mana. Bitta es bu mana Xozaras, Xorazm. Xozaras, Xorazmga ketyapti bu. Bular ham mana bugun 10 tacha chiqaryapmiz. 10 tacha chiqaryapmiz. Akalar yaqinroq. Namangan Popka, Andijon Buloqboshi, Ulug'bek, Andijon Izboskan, Buxoro hamma nimalarga oblastlarga chiqib ketyapti. Bemalol murojaat qilyapsizlar, qilaverasizlar. Jiddiy nimalarda o'zgarish bo'lib qoldi. To'g'risi, nima desam bo'ladi? Endi uni yetkari ham hijolat. To'g'risi ko'pchilik pulini deb vaqtida bermayapti. Keyin bergan olgan pochtani jiddiy olishga mas'uliyatsizlik qilyapti. Endi o'sha YouTube'da qo'yilgan, ko'rilgan, chiqilgan agar birorta olgan odamning nomerini ber desalaring, beraman, bemalol so'rab, qanaqa ish beryapti bilib turib nima qilaverasizlar, bemalol. O'shani oldindan bilib turib, telefon qilib, oldindan pul tashlagandan keyin chiqaryapmiz. Shunaqa o'zgarish bo'lib qoldi. Endi daftarda orqadan qarasam, bir 10-15 ta odam bergan yo'q. 10-15 ta odam bermasa ham o'zi 2 million bo'lib qoladi. Bizga nima endi? Biz ham hunarmand odam to'g'ri tushunasizlar. O'shaning uchun oldindan to'lov qilganlarga chiqaryapmiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Muzaffar tog'a kanali like, podpiska esdan chiqmasin. Yo'q. Yana bitta narsa esdan chiqibdi. Bitta esimizni boshliqlari. Assalomu alaykum. Boboxon. Eshonbon bu. Agar bilsalarim o'sha Usmon Xo'jayev, Huzurxo'ja Usmon Xo'jayev davlatlaridan rais bobo nevaralari. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Bag'dodliklar ko'rsa bitta es mana shu quruqni yoniga tushgan. Shetga kelib narsa bemalol jo'natsa ham juda arzon narsalar. Bemalol jo'nataverasizlar.